Tushda to'y ko'rishning xususiyatlari. Tush ta'birlari haqidagi manbalarda tushda to'y ko'rish yomon va yaxshi narsalarga birday dalil bo'lishi keltirilgan. Tushda inson to'yi bo'lganini va yonidagi yori kim ekanligini tanimagan bo'lsa, bu uning umri oxirlab borayotganiga ishora bo'ladi. Agarda kishi tushda to'yi bo'lib, umr yo'ldoshi bilan birga yashayotganini ko'rsa, bu uning boylik va foyda topishini bildiradi. Inson tushida nay va nog'ora sadosi bilan to'y bo'layotganini ko'rishi bu musibat va noxushlikka dalil bo'ladi. Tushida inson to'yda raqsga tushayotgan bo'lsa, bu uni hayotida muammolar paydo bo'lishini anglatadi. Shuningdek, tushda to'y ko'rish muammoli vaziyatni, tanishuvni, yangilikni va aldanishni bildirishini ham qo'shimcha qilish mumkin.